O'zbekiston chegaralarida, xususan boshxonalarda boshboshtoqlik mi? Ayrimlar o'zbek-qozoq chegarasida boshxonachilar ulardan pora so'rashganini iddao qilishmoqda. Biz Rossiyada anchadan beri yashardik. Ikkita mashinada keldik, narsalarimiz bor edi. Olib keldik, kirib, granitsiya kirdik. O'chirdi, juda ham qiynalib turib, asablar buzilib, ertalab chochgan bo'lsak, bugun ham bugun kechki mahal bo'ldi. Kirganimizdan keyin pul so'rashdi. 200 ko'kida kirib beriladigan joyga berish kerak dedik. Bu gaplar qanchalik asosli? Bu borada BBC murojaat etgan Toshkent viloyati boshxona boshqarmasi mas'ul xodimi o'zini Shavkat deb tanishtirdi, lekin savolga javob bermay go'shakni uzib qo'ydi. Mirziyoyev tashabbusi bilan O'zbekiston o'z qo'shinlari bilan chegaralarini ancha ochgan edi. Qirg'iz-o'zbek chegaralarida bugun bozorlar paydo bo'lgan, yangi o'tish maskanlari ochilgan. Lekin o'zbekistonliklar hamon qiynalmoqda. Sababi qirg'iz boshqonachilari qo'pol va pora talab qilishlari aytiladi. Tojikiston bilan o'rtada muammolar yo'q. Har ikki taraf xushmuomala. Lekin aksar chegaralarda odamlar hamon issiq-sovuq, yog'in-sochinga qaramasdan qiynalib, uzoq navbat kutishadi. Nima uchun inson qadrini yerga urmaydigan chegara maskanlarini tashkil etib bo'lmayapti? Bu jumboq.